Shuncha vaqt indamadim. O'tgan sezon reyting ko'tarib top 1 ga harakat qilganimda ko'plar ruinga, men добить qilishga o'ynadi. Eslaringda bor. Shuning uchun bu sezon top 1 da turishim uchun bayroqni ham, nikni ham qo'ymadim va top 1 ga harakat qildim. O'zim uchun shuni bildim. Ko'plar ketganimni bayram qilishdi. Lekin meni o'zimni auditoriyam, o'zimni oilam, o'zimni komandam bor. Hozirda Ultimate Royale'da top 1 damiz. Umringda bir marta otib qo'yib video qo'y, o'zi ikki barmoqli joystick o'yinchisizlar. Ultimate Royale'da umring davomida 5 ga ushlamaysan. Men sizlarga yana aytaman. Sen orzu qilasan mendaqa, masalan, top 1 da turish, O'zbekiston bayrog'ini qo'yish. Senlarga faqat hate, manikiga osilish. Meni o'zimni hurmat qilib поддержка qiladigan oilam bor. Bu sizlarsizlar. Heyterlarga yana bitta gapim bor. Sizlarga orzu top 1 da turish. Men yana aytaman. Qo'lingdan kelsa qilib qo'y. Qo'lingdan kelmadimi, поддержка qil.